Navalny kundan kunga xavfli ko'rinish hosil qilyapti. Vladimir Putinning saylovgacha vaqti juda ham kam qolgan. Mana shunday taqiq jarayonida ham jamiyat bilan suhbatlashishga harakat qilayotgan Navalny masalasi uni demak xavotirga solgani tabiiy edi. Demokratik qoidalarni tan olmasligini ko'rsatib bo'lgan oxirgi 2 yilda sog'lom aql egalarini albatta dahshatga soladi. Bu mana shunday bir taassurot qoldirdi menda. Kreml propagandasidan kutish mumkin edi, chunki Navalny zaharlanganda ham biz bilamiz, zaharlangandan keyin 3 kun Moskvada ushlab turishdi. Albatta men Navalnyning vafot etganini eshitib men ham dahshatga tushdim, chunki avtoritar hokimiyatlar, hukumatlar demak o'zining juda ham bir qattiq ko'rinishga kelgan paytda, deylik, o'zi juda ham bir vahshiy ko'rinishga kelgan paytda mana shunday deylik nomdor siyosatchilarni o'ldirishga botinadi. O'zi aslida avtoritar rejimlar bu darajada deylik nomdor siyosatchilarni o'ldirishga botinmaydi, chunki uning ma'lum bir demokratik ko'rinishlari bo'ladi, lekin bugun Rossiya Federatsiyasi va uning boshqaruvida bo'lgan hukumat da hech qanday demokratik qoidalarni tan olmasligini ko'rsatib bo'lgan oxirgi 2 yilda hech qanday demak xatti-harakatdan uyalmasligini ko'rsatib bo'lgan va qaysidir ma'noda buni taxmin qilish ham mumkin edi, lekin aynan real holatda eshitsangiz albatta aynan siyosatchi bo'lsin bo'lmasin ma'lum bir insonning deylik siyosiy sabablar bilan qamalib va uning vafot etishi tabiiyki demak uning shaxsiyatiga nisbatan qanday fikrlar bo'lmasin, qanday munosabatlar bo'lmasin, sog'lom aql egalarini albatta dahshatga soladi. Bu mana shunday bir taassurot qoldirdi menda. Mening nazarimda Vladimir Putinning saylovgacha vaqti juda ham kam qolgan. Ya'ni bugun Vladimir Putinga o'sha oddiy hali Navalnyning qilgan harakatlarini, umuman Rossiyani o'zgartirishga qilgan harakatlarining deylik 100dan birini qilmagan, masalan, bir siyosiy lider sifatida, xarizmatik shaxs sifatida ko'zga ko'rinmagan Nadejdin mana shuncha deylik jamiyatda siyosiy uyg'onishni vujudga keltirgan bo'lsa, bugun qamoqda o'tirganda ham tinib tinchimayotgan, o'sha saqlanish qoidalaridan norozi bo'lib har bir oyda yoki 2 oyda deylik sudga hujjat chiqarib, mana shu sud orqali kerak bo'lsa, mana shunday taqiq jarayonida ham jamiyat bilan suhbatlashishga harakat qilayotgan Navalny masalasi uni demak xavotirga solgani tabiiy edi. Chunki bu bugungi kunda Rossiyadagi o'sha haqiqiy Putindan keyingi bir kuchli siyosatchi sifatida yoki hattoki birinchi siyosatchi sifatida ham e'tirof etilardi. Men aynan Tucker Carlsonning kelishi va butun dunyoda Vladimir Putinning reytinglari ko'tarilishini aynan mana shu voqea bilan bir to'g'ridan to'g'ri bog'lagan bo'lardim. Ya'ni men aytardimki, aynan mana shu voqea bilan dunyodagi Putinga nisbatan fikr balanslashadi deyish ham mumkin. Ya'ni mana shunday yuqori reytinglar bo'lib turgan payti deylik, bunday nimalar, suiqastlar deymizmi, bunday vafot etishlar deymizmi? Demak, shunda katta bir siyosatchining vafot etishi Rossiya uchun demak qaysidir ma'noda Putinning xatti-harakatlarini yoki mana shu sodir qilgan, hali bilmaymiz, bu haqiqatan ham Trump ko'chisi oqibatida o'lganmi yoki o'ldirilganmi, nima bo'lgan taqdirda ham o'ldirilgan deb qabul qilinyapti va aynan Tucker Carlsonning Putinning deylik reytinglarini ko'targani va bu hodisa aynan balanslovchi hodisa sifatida qaralishi mumkin. Ya'ni mening nazarimda agar Kremlda hisob kitob qilgan bo'lsa, aynan mana shunday hisob kitob qilgan bo'lishi mumkin. Ya'ni birinchi tomondan Navalny kundan kunga xavfli ko'rinish hosil qilyapti. U xuddiki mana shu Janubiy Afrika Respublikasining mana shu 20 yildan oshiq demak qamoqda yotgan
lideri Mandela, Nelson Mandela'nın bir taqdirini takrorlamasligini ham ular istashgan, çünkü qamoqda yotgan payti ayrim siyosiy liderler kundan kunga, yildan yilga ularning siyosiy qudrati oshib borganligini ham mening nazarimda Putin va uning komandasi juda ham yaxshi bilsa kerak. Shuning uchun mana shu saylovgacha bo'lgan keskinlikning oldini olish uchun ham bunday xatti-harakatlar qilingan bo'lishi mumkin. Va men o'ylamaymanki, deylik, o'sha ko'tarilgan reytinglardan mana shu usulda ham foydalanish mumkin, balanslovchi usul sifatida foydalanish mumkin bevosita. Albatta, Kreml propagandasidan kutish mumkin edi, chunki Navalniy zaharlanganda ham biz bilamiz, zaharlangandan keyin 3 kun Moskvada ushlab turishdi. Moskvada yoki qaysidir kattaroq shaharda ushlab turishdi va Germaniyaga davolash uchun olib ketgandi va mana shu demak hodisa ham aynan g'arbning qo'li bor degan deylik kun tartibi bilan mana shunday axborotlar bilan kuzatilgan edi. Ya'ni Navalniyni g'arb nima qilgan? Zaharlagan va g'arbni o'zi davolayapti degan fikr bilan chiqqandi. Bu tabiiy, ya'ni bunday fikrlarning chiqishi tabiiy, lekin agar buni taroziga hisob ko'radigan bo'lsak, aynan Navalniyni o'ldirish hisobiga qandaydir Putinning reytinglarini tushirish yoki Amerika Qo'shma Shtatlarining qonun chiqaruvchi hokimiyatiga bosim o'tkazilishini rejalashtirish menimcha bu hech qanday o'lchamga sig'masa kerak mening nazarimda. Chunki g'arbni deylik juda ham toza bo'lmasa ham, uning yetarlicha gunohlari, o'zining kamchiliklari bo'lsa ham, lekin bunday xatti-harakatga qo'l urmaydi. Bu ularning imkonsizligidan emas, bu bunday xatti-harakatlar ahmoqonaligi nuqtai nazaridan. Agar biz Navalniy kimga ko'proq xavf solayapti degan savolni qo'yadigan bo'lsak, demak uni kim o'ldirgani yoki kim o'ldirishi mumkin ekanligi haqida biz to'g'ri xulosa qilishimiz mumkin bo'ladi. Men bu masalada yuqorida berilgan savollarda to'xtalib o'tgandim. Rossiya jamiyatida Navalniyning o'limi Rossiya demak fuqarolariga, Rossiya vatandoshlariga juda ham katta qo'rquv soladi, bu tabiiy. Va u deylik saylovgacha, saylovdan keyin ham ma'lum bir tinchlikni ta'minlab berishi mumkin. Putin ma'lumki ikkita o'ta yomon qarordan bittasini tanlashga majbur bo'ladi endi bundan buyog'iga. Lekin bu Putin bilan demak kelishib bo'lmasligi bu insonga, demak bu rejimga har qanday tarzda qarshi turish kerakligi haqidagi fikrni mustahkamlab boraveradi. Ya'ni aynan mana shusi bilan xavfli. U saylovni tinch o'tkazib olishi mumkindir. Rossiyadagi eng katta demak siyosiy oponentini yo'qotgan bo'lishi mumkin, lekin bu xalqning qalbida uyg'otilgan qo'rquv tabiiyki ma'lum bir muddat o'tgandan keyin bu nafratga aylanadi. Va qaysidir sohada uzilish paydo bo'lganda, ya'ni qaysidir sabab bilan nazoratsiz ko'chaga chiqish boshlangan paytda aynan Navalniyning o'limi sababi ham bu jarayonga juda ham katta impuls beradi. Mana shusi bilan xavfli. Hozir hech kimni ko'chaga chiqarmaydi, butun hamma qo'rqib qolgan. Lekin bu yaqin muddatli, ya'ni qo'shtirnoqchida aytadigan bo'lsak, Putin uchun bir foydali bir hodisa sifatida ham ko'rish mumkin.